3200 dollarga 22 ming yurgan 2021 yil Damas mashinamiz sotuvda. Aloqaga chiqaverasizlar. Аварийный holatda Damas mashinasini so'ragan obunachilarimiz uchun bitta shunaqasidan topib qo'ydim. 2021 yil, 22 ming пробег da, benzin, 13, to'rtta diska baloni bor. Balon holatlarimiz zo'r holatda turibdi. Salon holatlarimizga kelsak, полный стойка, сиденье polilarigacha bo'lgan. Mashinamizni пробег i halol, генеральный доверенность berishadi egalari, ishonarli odamlar. Mana oldi holatlari, yangicha морда larni qo'yib qo'yishgan ekan. Xo'p. Kimdir dehqonchilikka olib minaman degan obunachilarimiz uchun mana holati, ustiga bitta remont qildirasizlar. Mehnatni qilaveradi. Mashinamizni yurgan пробег i 22 ming, kam yurgan. Kimga qiziq bo'lsa, mashinamizni narxini 3200 dollar deb belgiladik. Pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Rahmat, sog' bo'linglar.